Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana Siroj davrasida hayit namozini o'qib chiqdik. Hammani mana shunday hayit bayramlariga, mana shunday kelasi yildagi mana shu ro'za Ramazon oylariga diydor ko'rishish nasib qilsin. Hammani hayit bayrami bilan tabriklayman.